Mustaqilligimiz bayrami arafasida har yili turli soha vakillarini taqdirlash va rag'batlantirish an'anaga aylangan. Jumladan eng ulug', eng aziz respublika ko'rik-tanlovida ham bir guruh ijodkorlar turli nominatsiyalar bo'yicha e'tirof etildi. Bu haqda muxbirimiz Hadiya Abdullayeva batafsil so'z yuritadi. Aytkiraki, bugun mamlakatimizda Istiqlol farzandlari festivalida ko'p yillardan buyon o'tkazib kelinayotgan bu kabi tadbirlar o'z ichiga bir qator ko'rgazmalarni qamrab oladi. Nargis Sobirova o'zining rang-barang lavhalari bilan O'zbekiston onlayn informatsion dasturini bo'yicha faol qatnashayotgan jurnalistlar safida. U televideniyadagi faoliyatini 2010-yilda boshlagan. Albatta, munosiblar safida taqdirlanish ijodkor uchun faxr va g'urur baxsh etadi. Bu fikrga qahramonimiz ham qo'shilishi tayin. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasining axborot markazi muxbiri Nargis Sobirova eng ulug', eng aziz ko'rik tanlovida mukofotlanganlar safidan o'rin oldi. Mustaqilligimizning 25 yillik tantanalari arafasida menga bu kabi mukofotni taqdim etishganidan boshim osmonda. Albatta, baxtliman. Bu mukofot nafaqat meniki, balki men bilan mana shu hamjihatlikda faoliyat yuritayotgan hamkasblarimniki. Reportaj va lavhalarni efirga uzatishda menga yelkadosh bo'layotgan, ko'makdosh bo'layotgan montajchi operatorlarniki, shuning bilan birga ustoza murabbiylarimniki deb o'ylayman. Buxoro Istiqlol TV ijodkor Abdulla Rajabov qariyb 15 yildirki jurnalistika sohasida faoliyat yuritib kelmoqda. Mazkur tanlov adabiyot, bosma va elektron ommaviy axborot vositalari, tasviriy san'at va fotografiya, kino yo'nalishlari bo'yicha ishtirokchilarni saraladi. Qayd etish kerakki, bu yili tanlovda qariyb 390 nafarga yaqin ijodkorlar 4000 ga yaqin materiallari bilan ishtirok etdi. Eng ulug', eng aziz bayramimiz arafasida aynan shu nom bilan atalgan an'anaviy tanlovda g'olib bo'lganimdan men hatto xursandman. Bilasizmi, bu ko'rik tanlovda 7 yildan buyon ishtirok etaman va aynan 25 yillikda g'olib bo'lganim men hatto xursandchilik baxshdi. Istiqlolimizning chorak asrlik to'yi arafasida o'tkazilgan mazkur tanlovning eng unutilmas pallasi tabiiyki suratga tushish onlari bo'ldi. Shu o'rinda biz ham barcha ijodkorlarni navbatdagi munosib rag'bat bilan tabriklaymiz. Hadiya Abdullayeva, Dilmurod Akbarov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.